maddahlikni yomon deb hukm chiqarish uchun bir necha shartlar yuzaga chiqishi kerak. Birinchi, o'sha maddoh o'zini maqtov so'zlarida yolg'on aralashtirgan bo'lishi kerak. Maqtovga yolg'onni qo'shib maqtayapti. Yo'q narsani gapirib, palonchi yaxshi, undoq bundoq deb yolg'onni qo'shyapti. Ikkinchi, riyokorligini qo'shgan bo'lishi kerak. Maqtab turib, men yaxshi ko'raman uni, undog'ida bundog'ida deb o'zini unga yaxshi ko'rsatish iboralarini ham orasiga qo'shyapti. Uchinchi, umuman haligi odamda yo'q, xayolga ham kelmaydigan maqtovlarni qilyapti. Bu ham taqvodor, ham zohid, ham u, ham bu deyapti. Bitta odamda u narsaning hammasi bo'lishi mumkin emas. To'rtinchi, maddohni yana shartlardan bittasi fosiq odamni, fojir odamni. Dinni yaxshi tutmasdan har xil, fisq fujurlarni qilib yuradigan odamni maqtayotgan bo'lsa, bu ham chatoq. Bu to'rt shart maddohda bo'ladi. Ikkitasi maqtalgan odamda. Birovni birov maqtadi-yu, haligi maqtovga uchib ketib, birinchisida maqtalgan odam g'ururga ketib hovli qilib ketdi. U ham bo'lmaydi. Ikkinchisi maqtovni eshitgandan keyin xotirjam bo'lib qolib, o'zini ustida ishlamay, men maqtaldim, bo'ldi endi bu yog'ini keragi yo'q deb o'zini tashab yubordi. Harakat qilmay qo'ydi, men zo'r odam ekanman, o'shuni o'zi yetadi, dedi-da o'zini ustida ishlamay qo'ydi. Mana shu narsalar bo'lsa, bir ortasi bo'lsa shu maqtovni ichida, ana shu maqtov yomon maqtov, til ofati deb hisoblangan maqtov, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlaridek, halokatga olib boradigan, uni bo'ynini sindiradigan, belini sindiradigan maqtov bo'ladi. Ana shu e'tibordan hammamiz maddohlikdan qo'rqishimiz kerak. Maddohlikni demak, o'zimizga begona sifat deb bilishimiz kerak va o'zimizda ana shu sifat bo'lsa, undan qutulish payiga tushishimiz, bu narsani tark qilishimiz kerak.